Biz съёмка ni boshladik. Mana ikkalasi. Yaxshilab urishinglar, xo'pmi? Xo'pmi? Qara. Ketdi, o'ynayveramiz. Ha, ha. Mayli, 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 to'xtama. Bog' qo'ynida daraxtda, daraxtda, isming yozilgan daraxtda, sog'indim ko'zlaring, kel endi ko'rayin shu hafta. Olamizmi? Ha, boshlaymiz. Ketdik. Ovozdan bo'ldinglarmi? Yo'q, bular to'xtagani, bu kesib olamiz, aka. Ha. Yo'q, hali bular- Hozir Faxriyorni shapaloq yeydigan joyida o'shanga. Buni qarashi bor. Otabek aka, shunaqa qattiq urringki, 5 ta panjangiz izi qolib ketsin. Bo'la qolaylik, kun kech bo'ldi.